Hayo, hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan Buzolov kanali va men Muzaffar Gafurov. Hozir sizlar ko'rmayotgan bo'lsam, mana do'stlar, 1 minut. Mana men do'stlar. Bugun videoni sizlar bilan birgalikda Car Parking o'yinini o'ynab video olmoqchiman. Hozir do'stimni ko'rgan boramiz. Tak, operator bitta mashinamizni ko'rsamiz. Tak. O'zim olaman videoga. Mana ko'rib turganingizdek, серьезный mashina do'stlar. Nima qilib kamerani sal bundoqroq qilsam. Keyin do'stlar, bu role play tushungan bo'lsanglar, tak mana ko'rib turganingizdek nomeri ham muz qilib qo'ydik. Muzalov degani Muzalov sig'maydi endi. Вообще do'stlar, серьезный mashina qilgan. Ye, buni kim chizdi? Kirligida chizishgandir. 63 ta harf kim bo'lsa ham. Bola chizib ketibdi, mayli. Hozir o'rtog'imni ko'rgan boramiz do'stlar, ketdik. Hop. Mana salon ham do'stlar, ko'rib turganingizdek. Bundoq qilib, yo'q, buni hozir o'chirib qo'yamiz. Vibu, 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 ketdik do'stlar. Ko'rib turganingizdek mashinani tezligini qaranglar do'stlar. Kerak bo'lsa 200 ga ham chiqib ketadi. Bundoq qilib. Voy, voy, voy. Voy, mashina adamnikidi-ku, endi nima bo'ladi? Do'stlar, operator ber kamerani. Ay, boshim. Do'stlar, 20 ming dollarlik расход bu. Mayli, Tom Jerryning ko'zi tegdi. Buni qilib qo'yib, avarinkani yoqib qo'yib, yana yasashmasin tag'in. Shuyam bormidi ya? Mayli do'stlar. Mana buni qaranglar. Kapotlariga chiqarilibdi. Ish qilib hech nima bo'lmadim boshqa. Xo'sh. 5 minutda qaytaman dedim. Endi nima bo'larkan? Ha, mayli do'stlar, nima bo'lsa ham videoni ko'rganingiz uchun rahmat. Sal qisqa bo'lib qoldi. Baxtsiz hodisa bo'ldi. Ha, mayli do'stlar, hech nima qilmaydi. Ustiga borib, keyin yana bitta video olarmiz. Do'stlar, bir palakat chiqib qoldi. Mayli. Chipoq video tugadi. Hammaga rahmat, hammaga xayr.